O'zbekistonda kuchaytirilgan karantin tartibi bir necha kundan so'ng o'z nihoyasiga yetadi. O'zbekistonliklarning o'zaro suhbati, ijtimoiy tarmoqlardagi muhokamalarga razm solinsa, odamlar karantin tugashini intiqlik bilan kutayotgani ko'rinadi. Bir vaqtning o'zida esa koronavirusning tarqalish sur'ati hanuz pasaymagan. Sog'liqni saqlash vazirligi o'tgan kunlar davomida sutkasiga o'rtacha 600 dan ziyod yangi bemor aniqlanayotgani haqida ma'lum qilib bormoqda. Epidemiologik vaziyat og'irligicha qolayotganiga qaramay, mamlakat rahbariyati karantin choralarini bosqichma-bosqich yumshatilishi haqida gapirgan. Xususan 10 avgust kuni o'tgan videoselektorda prezident Shavkat Mirziyoyev pandemiya sharoitida ishlash va yashashda davom etish hamda karantin choralarini bosqichma-bosqich yumshatish muhimligini ta'kidlagan. Bu ta'kiddan so'ng karantin kabi umummilliy ahamiyatga ega masalalar borasida yakuniy qaror olish shaxsan prezidentning o'ziga borib taqalishiga ishonilganidan ayrim o'zbekistonliklarda 15 avgustdan so'ng kuchaytirilgan karantin tartibi asta-sekin bekor qilinadi degan umid paydo bo'lgan. Bir vaqtning o'zida esa Qashqadaryo, Farg'ona va Buxoro kabi viloyatlarda karantin cheklovlari allaqachon rasman yumshatila boshlangan. Prezident dohil rasmiylar karantin choralarining yumshatilayotganiga asos sifatida kasalxonalarda koyka o'rinlar soni bir necha barobarga oshirilgani, tez yordam sifati yaxshilangani, yetarlicha dori-darmon zaxirasi to'plab qo'yilgani, shifo topayotganlar soni ortib borayotgani kabi omillarni ko'rsatishgan. Ammo yuqorida ta'kidlanganidek, rasmiy raqamlar koronavirusini yuqtirib olayotganlar sonida hozircha pasayish yo'qligi, vaziyat hali barqarorlashmaganini ko'rsatmoqda. Shu sababdan faollar hali karantinni yumshatishga erta emasmi qabilida savollarni o'rtaga tashlamoqda. 57 ming obunachi kuzatib boruvchi Telegramdagi Davletov UZ kanali muallifi kunlik virus yuqtirishlar soni, o'limlar soni, og'ir va o'ta og'ir ahvolda bo'lgan bemorlar soni karantinni yumshatishga hali vaqt borligini ko'rsatishi haqida yozgan. Taniqli Daryo UZ nashri muharriri Muhrim Azamxo'jayev esa ayni vaqtda kasalxonalarda qolayotgan 8 mingdan ziyod koronavirus bemorining salkam 21% og'ir ahvolda ekani tashvishli holat ekaniga ishora qilgan. Bir vaqtning o'zida hukumat karantinning yana bir bor yumshatilishiga qanchalik tayyor ekani borasida savollar ham yuzaga chiqqan. Bunday savolni o'rtaga tashlayotgan insonlar iyun oyida karantin yumshatilgandan so'ng kasallik tarqalishi avj olib ketgani, rasmiylar esa bu holatda asosan odamlarning tibbiy himoya qoidalariga amal qilmaganini ta'kidlaganini esga olmoqdalar. Karantin bu safar yumshatilgandan so'ng ham vaziyat yana izidan chiqib ketsa, rasmiylar aybni yana oddiy fuqarolar yelkasiga ag'darib qo'ymaydimi mazmunidagi muhokamalar hozircha davom etmoqda. Shunga qaramay, deyarli 5 oy davomida muammoyi qiyinchiliklar ichra yashashga majbur bo'layotgan o'zbekistonliklarning aksariyati karantin yumshatilishi borasidagi xabarni xush qarshi olmoqda. 7 avgust kuni o'tgan Senatning 6 yalpi majlisida Senat raisi Tanzila Norboyeva ham karantin cheklovlari bosqichma-bosqich bekor qilinishi, iqtisodiyotni rivojlantirish zaruriyati haqida gapirgan edi. Ayni majlisda Norboyeva xonim qilayotgan tanqidlari orqali amaldorlarni ishlashga undayotgan jurnalist va blogerlarga rahmat aytgan. Men 3-chi yo'nalish ijtimoiy tarmoqlarimiz ommaviy axborot vositalari xodimlariga yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mana kundalik ma'lumotni bizga ommaviy axborot vositalari, blogerlarimiz yetkazib turishibdi. Shuning uchun agar biz mana shular bo'lmasa, shu tanqidlar bo'lmasa, biz yaxshi ishlamagan bo'lardik. Mana shu tanqidlar bor ekan, biz ishimizda sal-pal siljish bo'lyapti. 8 avgust kuni esa Bosh vazir Abdulla Aripov ommaviy axborot vositalari, blogerlar mavjud muammolarni yaqqol ko'rsatib berayotgani, yo'qsa amaldorlar ura-uradan bo'shamasligini ta'kidlagan. Senat raisi va bosh vazirning bu so'zlari esa O'zbekiston bo'ylab Facebook ijtimoiy tarmog'i deyarli ishlamay qolgan va ayrim bloger hamda jurnalistlarga kiberhujumlar uyushtirilgan bir paytga to'g'ri kelgan. 8 avgust kuni mamlakat media sohasidagi taniqli shaxslardan biri, Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi Komil Allamjonov ko'plab blogerlarning Telegram akkauntlarini buzishga urinish holati kuzatilgani, kiberhujumlar ortida kimlar turgan yana hozircha aniq bo'lmasa-da, jurnalistlar va blogerlar ovozini o'chirishga yo'naltirilgan har qanday harakat hech qachon yaxshi natija bilan tugamasligi haqida gapirgan.
Kunigacha ko'plab blogerlarimiz o'zlarining Telegram kanallariga ularning akkauntlarini buzishga urinish bo'lganligi haqida yozishdi. Buni kim tomonidan va nima maqsadda qilganini biz yaxshi bilmaymiz, lekin nima bo'lganda ham ommaviy axborot vositalari va blogerlarning ovozini o'chirishga urinish bu har doim ham yaxshi natija bermagan. Ayni vaqtda esa o'zbekistonliklarning o'z so'zi va fikrini nisbatan erkin izhor eta olishida asosiy platforma o'laroq xizmat qilayotgan Facebook ijtimoiy tarmog'iga kirish esa O'zbekistonda muammoligicha qolmoqda. O'zbekistonliklar Facebook bilan muammolar boshlangani haqida bundan bir oy avval xabar bera boshlagan. Avvaliga muammo hammada bir xil kuzatilmagan, ammo bugunga kelib butun mamlakat bo'ylab mazkur tarmoqqa VPN ilovalarsiz kirish deyarli imkonsiz bo'lib qolgan. Hatto ayrim foydalanuvchilar VPN ilova bilan ham tarmoq saytini ochish juda sekin kechayotganidan shikoyat qilgan. Rasmiylar Facebook'ga to'siq qo'yilayotganini hozircha tan olmaganlar. Odamlarda esa tarmoqning bloklanayotganiga prezident va uning oilasi dohil ayrim rasmiylarga nisbatan qattiq tanqidiy ruhda maqolalar e'lon qilgan qora mergan sahifasi sabab degan faraz paydo bo'lgan. Ayni damda ushbu sahifa Facebook'dan o'chirib tashlangan bo'lsa-da, tarmoq bilan muammolar tamom bo'lmagan. Hozirda mahalliy nashrlar O'zbekistonda so'z erkinligining muhim tayanchlaridan biri o'laroq ko'rilgan Facebook bilan bog'liq bunday muammolarni ko'tarib chiqqani ko'zga tashlanmayotir. Tarmoqdagi muhokamalarga nazar tashlansa, odamlar allaqachon hukumat bloklarini aylanib o'tish yo'llarini o'zlashtirib olgani, zamonaviy texnologiyalar rivojlangan bir zamonda esa odamlarning o'z so'zini baralla aytishini cheklashga urinish mantiqsiz qadamga aylanib qolayotgani ko'zga tashlanadi. Shunday bo'lsa-da, ijtimoiy tarmoqlarni izohsiz to'sib qo'yish harakatlari pandemiya tufayli norozilik kayfiyati kuchayib borayotgan xalqning hukumatga nisbatan ishonchiga putur yetkazayotgani, mamlakatning esa xalqaro imijiga dog' tushayotgani borasidagi fikrlar kundan-kunga ortib bormoqda.